Assalomu alaykum azizlarim, yurtdoshlarim, mani kuzatuvchilarim. Hammanglar yaxshimisizlar? Anchadan beri ko'rishmaymiz. Ro'zalarni o'tkazib, hayitlarni o'tkazib, hammanglarni oilanglar tinchmi, bolalaringlar yaxshimi? Mana yana har yildagi sumalagimni boshladim. Bug'doyni 2 marta yudik. Endi hozir 3-chisiga iliq suvga o'tib qo'yamiz. Mana azizlarim, 5-6 soat suvda turdi. Kunuz bugun ertalab o'tuvdik. Mana kechga yaqin endi stolga olamiz buni. Stolga yoyamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Bultur ham sirenli gullaganda sumalak qiluvdim. Bu yil ham mana sirenli gullab yotibdi. Hidiga gap yo'q. Sirenlarim juda chiroyli. Hamma harakatda. 5 kunda bug'doyim chiroyli bo'lib yetildi. Endi buni мясорубкаga olib ketyapmiz. Мясорубкаdan chiqarib kelishadi hozir. 14 kilo. 50 kilo unni hozir eliymiz. Dasturlarimdan o'rgaling. To'g'ri, bismillahirrohmanirrohim. 4 litr yog'. Birinchi siqim. Birinchi suvi. 4 litr yoqqa. Birinchi siqilgan suvi. Ha. Sekin sekin, oy sekin sekin. Orqaga ketib qolyapti. Ha, pastroq qil. Qaymoq bo'lib ketgan ha, jonivor. Mana. Siqyapmiz. Nima qilib? Ko'pchilik bo'lib. Mana buni mana yana suv qo'shib yana siqamiz. Yana qaymog'i chiqadi. Mana. Mana 2 qayta suvdan chiqardik. Mana ikkinchi suvdan chiqardik. Endi 3-chi suvni solamiz. Bir qozon qilib solib qo'ydik. Olovlar yonib yotibdi. Hozir eng opasniy payti tagiga olib qaynaguncha hushyor bo'lib turish kerak. Tinmay ko'lamasangiz tagiga oladi. Qaynayman deganda undan keyin sal suyuladi. Mana sumalakning chalpalarini ham chiroyli qilib pishiryapti kelinim. Asal asal. Mana qishim bilan dam olgan krovatimga yana joy qilishdi. Kelinglar endi o'tiramiz, choy ichamiz. Tabiatning go'zalligini qarang. Turfa olam deydimi? Juda go'zal. Liliam chiroyli bo'lib o'syapti. Mana boshqachasi. Yaqin bo'ldimi? Yaqin. Olov yaxshi. Mana. Soat nechi? 5 bo'ldimi, Bahrom? 5 bo'ldi. Birda qaynab chiqqan. Oh. Ha, xo'p. Hammanglarni olaman. Har yilgidek chiroyli, shirin, mazali, barakali bo'lsin. Alloh dargohida qabul qilsin. Ehson. Xudo xohlasa. Chiroyli chiqsin. Mazali bo'lsin. Qaynagan yaxshi ko'rinmayapti. Mana ertalab azonlab 4da yopdik. Mana hozir soat nechi? 10:30 mi? 10, 10. Hali qaynagan. 10da ochyapmiz. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Hali qaynagan. Bismillahirrohmanirrohim. Quyilib ketmagan bo'lsa bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Quyilib ketmagan bo'lsa bo'ldi. Quyilib ketgan bo'lsa suv sovursa bo'ldi. O tepaga. Olinglar, olinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Ja. Ho, Keyingi yilga ham qilib berasizmi? Xudo xohlasa keyingi yilga ham qilib beraman. Nasib qilsa. Mazasi shirin bo'lsin. Ma Anvar, faqat naryoqdan ol. Hozir beradi. Mana bunaqasi qani? Bismillahirrohmanirrohim. Mana suzib oldik. Barakasini bersin. Mana. Kelaveringlar sumalakga. Juda mazali, chiroyli chiqibdi. Quyuqroq chiqadi maniki. Mana. Hali sovimasdan qumoq qumoq. Suvli qilolmayman de hech ham. Tagidagi olov bilan suv tortilib ketadi. Snickers. Tutonma.